Assalomu alaykum, Diyorbek Uz kanali obunachilari, hurmatli YouTube sevar, YouTube chorva ishqibozlar. Xudo xohlasa, obunachilar, mana bir bosh Golshteyn Friz g'unajimiz mana yetib keldi. O'ta удар dan, o'ta originaldan mana. Коробка lar to'rtburchak, o'ta ostilari zo'r. Xudo xohlasa, shu molda bugungi videoda yoritib videosini qilib beraveramiz. Like bosib kuzatib boraverasizlar. 2026-yil 8-may. Videomiz bo'lyapti Farg'ona viloyati Bo'yada tumani Cho'nbog'ish Qo'ng'irotda. Inshaalloh molda o'ta ranglari ham чётки, hamma yo'qlari originaldan yetib keldi. Bir bosh Golshteyn Friz. Mana o'ta ham zo'r, kalalari chiroyli. O'ta originaldan molda mana. Коробка lari to'rtburchagidan, bellari o'ta beldor. Oyoqlari ham o'ta zo'r mana. Istagan tuyoq. Oyoqlarini ham ko'rib bahoni beraverasizlar mana. Oyoqlari ham tikka tikka, o'ta zo'r narsa, sifat narsada. Xudo xohlasa, kelajakda sigir bo'lsa ham uyaltirib qo'ymaydigan, o'ta go'zal sigir bo'ladigan narsa mana. Ko'rib baho berib, like bosib kuzatib boraverasizlar inshaalloh. Ostlari ham zo'r. Golshteyn Frizni o'ta tozasi, originalda mana. Kalalarni ko'ringlar o'zi, molni tushunganlar tushunib oladi. Molimiz tug'ma to'qol inshaalloh. Sut yoraveradigan mol bo'ladi. Molni o'ta zo'ridan so'raganlarga mana o'ta zo'r mol. Sigir qilib olishga ham o'ta zo'r bo'ladi. Sigir qilib sut sog'ib olaman deganlarga o'ta zo'r bo'ladi. Inshaalloh. Mana shu molda Xudo xohlasa baraka topasizlar. Qochishga tayyor. Bo'ylari 125 130 atrofida. Suti yomg'ir qilaveradigan mol mana shu bo'ladi inshaalloh. Ob bitta shunaqa mollarni boqib ko'rsalang bilasizlar. O'z bilan mollar boqqanlar biladi-yu. Ko'rib baho beraverasizlar, like bosib qo'yaverasizlar inshaalloh. Golshteyn Friz o'ta удар da mana. O'ta zo'ridan, ranglari ham o'ta zo'ridan. Originalni izlab yurganlarga mana shu videoni поделиться qilib qo'yaverasizlar inshaalloh. Mana molda shunaqa o'ta ko'chatlari Golshteyn Friz mollar bizda bo'ladi. Kanalga obuna bo'lib qo'yaverasizlar inshaalloh. Ostini yana bir ko'rsatib ketamiz. Ostlari ham o'ziga yarashganda molni. Inshaalloh ob baraka topaverasizlar. Nomerlarimiz 88 kodi bilan 204 47 00. Fon bobjoyni rasmga olib qo'yamiz. Raqamiga aloqaga chiqaveringlar inshaalloh. 28,5 million kam bor narxi. Доставка si vodiy bo'ylab olib borib beramiz. Albatta aytilgan narxda sotilmaydi mol. Xayrini qilib beramiz. Доставка si vodiy bo'ylab deyilyapti. O'zimiz olib borib beramiz. 28,5 million kami bor. O'ta molni o'ta zo'rda mana. Hammalangga rahmat, chorvalarga omad. Hammani chorasiga Alloh baraka bersin deb videoni shu joyga yakunlaymiz. Xudo xohlasa yana mollarni video qilib beraveramiz. Ko'rib turaverasizlar. Kanal yangi bo'lsalar obuna bo'lib qo'yinglar inshaalloh. Shunaqa ko'chat mollar bizning kanalda chiqaveradi.